Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli vatandoshlar, yaxshimisizlar, tinchlikmisizlar, salomat, charchamayapsizlarmi? Mana bugun kelgan joyimizda albatta Farg'ona shahar vardi tayyorlatamiz. Bahonasi hozir 25 kilolikdan 280 gramlikdan tortib 560 gramlik nonni xamirini qilishni boshladik. Bahonasi buni bugun xamirni qilishini ko'rsatib o'tamiz. Ertaga nonlarni ham alohida video qilib ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli do'stlar, shunday ekan qo'llab-quvvatlashda davomli bo'linglar. Qilayotgan ishlarimiz sizlarga albatta yoqsa, fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirasizlar degan umiddamiz. Demak, hurmatli do'stlar, boshladik. Bizga manga partiya filtring. Sonra qo'yish boshlaymiz. Durush tevadi. Durush tevadi. Bo'ldi. Hurmatli obunachilar, bu yerda endi paqirda suvni tortib o'tirmadik. To'g'rida bir yo'li. Agar sizlar ham kimda-kim xamir o'zi qiladigan bo'lsa, ko'rmoqlinglar. Tuzni paqirga solganingizdan keyin quruq paqirni o'zi tarozga qo'yib, tuzni ichiga solib, tarisini chiqarib tashlab, suv quyinglar. Bir qop qiladigan bo'lsanglar, tuzni ikkita paqirga yarimtadan qilib solinglar. Sababi suvni o'rnini egallab qo'yadi. Suvni to'g'riga qo'yaveramiz-da. Ha? Suvni to'g'riga qo'yaveraman-da. Mana buni chiqarib olaylik. Bu bitta bitta chumuch berasiz endi. Buni yerga qo'ysak bo'ladimi bo'lmaydi? Hurmatli obunachilar. Chumuch. 13 kilo bo'lib ketdi suvi. Buni ichida tuz bor, nima qilamiz desangiz, buni mashin ochib quyvorsa bo'laveradi. Sukdan olib qo'ysa ham bo'laveradi. Ertalab ikkinchisiga qo'shib olaverasiz. Endi hozir biz 25 kilo unga qilyapmiz, sababi bu yerda akalarimiz yangi boshlashgan, shuning uchun buraya xamir yarim qopdan qilmasak bo'lmaydi. Sababi xamir bir qop qilinsa bu issiq kunlarda tez ochib ketadi, noningiz nega yaxshi chiqmay qoladi. Shuning uchun iloji boricha yarim qopdan qilganingizga yetmaydi. Orasini ochib olamiz. Hurmatli obunachilar, mana hozir 200 gram shakar solyapmiz. Qolaversa mana bunaqa sushini molako ham qo'shyapmiz. Xudo xolasi albatta buni ertaga non chiqqandan keyin ham ko'rib o'tasizlar. Albatta buni qo'l tiqib eritib olasizlar suvning ichida. Hozir buni yog'i eritsangiz albatta sovutib, sovigandan keyin quyinglar. Sababi yog'i suv muzdek bo'lishi kerak. Ko'lda juda issiq, shuning uchun qancha muzdek suv quysangiz, o'shancha xamiringiz zo'r bo'ladi. O'shani molokoni qo'shamiz hozir. Buni albatta qo'shganingizdan keyin suvda eritish kerak. Eritmasangiz juda bo'lmaydi. Muncha erimaydi u narsa. Thank you.
Burada süt kuyulgandı, suyumuz ama hoppok ve maloşun yılanı geldi. Hulmatın bunun içine. Bir de ya, Allah Allah, siz zor. Elbette bunu ertege çıkanlarından kuzet bu ötesine. Şimdi öyleyse hamurumuzu boşluyumuz. Uyanıp, kurup, kollap, vata, pürüzle diye ümitleniriz.
Hürmetli obunacılar, hamurlarımızdan tayyor buldu daha olası. İnşallah onu hazır oruyumuz. Albatta erdeki bunu non çıkanına koyup otursunlar. Hürmetli bir toşta şunluğa kendisiyle bulan ki yenge videolarımızda kuruş günçü de kullanırız. Sağ olayla.